Chorva go'ni obunachilari uchun Qodir akamiz xizmatdalar. Qishi yozi. Ob-havoni farqi yo'q aka. Obunachilarga salom ayting. Hormanglar, hormanglar. Assalomu alaykum hammaga. Tuzukmisizlar, charchamayapsizlarmi? Hayit ayyom yili muborak bo'lsin hammanglarni. Mana xizmatda bizni Chorvogu xizmat yilida aloqaga chiqaverasizlar. Mana постоянно mijozimizni ham ertalabdan olib ketyapmiz ishxonaga. Eng arzoni, eng komfortlisi, eng zo'r mashinalar bizdan. Elektrichkalardan tortib Sparkgacha, raketa Sparkgacha. Gaplarga qo'shilaman. Raketa Sparkda ko'p yurganmiz. Bunaqa Spark yo'q. O'zim Spark haydayman misol uchun. Umringizdan baraka toping, xizmatlaringizga rozi bo'ling. Bugun bayramligiga qaramasdan akamiz iltimosimizga yo'l berib, o'tkazyaptilar bizni. Albatta xizmatda biza постоянно mijozlarimiz uchun Sherzod bir yil, 1,5 yildan beri olib yuramiz Sherzodni. Xullas aloqada biza. Sog' bo'linglar hammanglar, mijozlarimizga rahmat kattakon. Aloqada biza.